Assalomu alaykum qadrli futbol sevar do'stlar. Bugun Namanganda xalqaro Navruz Cup o'rtoqlik musobaqasi start oladi. Bugun turnir doirasida 2 ta uchrashuv bo'lib o'tadi. Soat 15:30 da Tojikiston hamda Uganda terma jamoalari o'rtasidagi qiziqarli uchrashuv bo'lib o'tadi. FIFA reytingiga nazar soladigan bo'lsak, Tojikiston 115-chi, Uganda esa 84-chi o'rindan joy olgan. Soat 19:00 da esa O'zbekiston hamda Qirg'iziston terma jamoalari o'rtasidagi bahs boshlanadi. Vakillarimiz FIFA reytingida 85-chi pog'onaga joylashgan bo'lsa, qo'shnilarimiz 96-chi o'ringa joylashgan. Har ikkala uchrashuv ham Namangandagi markaziy o'yingohda bo'lib o'tadi. Muxlislar O'zbekiston-Qirg'iziston bahsiga sotib olingan chiptalar bilan bemalol Tojikiston va Uganda bahsini ham bevosita stadiondan tomosha qilishlari mumkin. Har ikkala o'yinni ham Sport telekanali jonli efirda namoyish etadi. Ushbu o'yinlarning g'oliblari 29 mart kuni finalda raqib bo'lishdi. Mag'lublar xuddi shu kuni 3-o'rin uchun bahs yuritishadi.